Aslida satırlar faqat shoirning dardi, shoirning muhabbati, shoirning sevgisi. Lekin shunday she'rlar borki, millionlab qalblarning izhoriga aylanadi. Bobur Bobomurod. O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi. Shoir. Yozganlarida siz, men, ular va yana millionlar bor. Shoir muhabbatida, shoir istiroblarida dardlarimiz toshadi. Ishqimiz taskin topadi. Qarang, bara. Barkani qanaqa aylanib tushayapti. Menimcha shu hayot haqida eng rost haqiqatni shular aytsa kerak. Chunki ma'lum bir muddat yashadi, nimandir ko'rdi, nimalargadir guvoh bo'ldi va aylanib tushayapti-da, eng rost qo'shiq shu bo'lsa kerak. Shu daraxtdan yerga tushguncha ayta olgan qo'shig'i menimcha. Bizning urug'imizdan shuda. Odam o'zini haligi kayfiyatini ranglay olish kerak. Xohlasa kuz fasli rangiga, xohlasa bahor rangiga ranglay olish kerak. Masalan, men bir suhbat menga ta'sir qilishi mumkin. O'qiyotgan kitobim, eshitayotgan qo'shig'im ta'sir qilishi mumkin. Yoki bir odam taqdirini eshitamanda, shu kayfiyatiga kirib qolib, o'sha bilan yashashim mumkin-da. O'sha odam bo'lib yashashim mumkin. Yoki o'sha masalan, otamiz so'nggi yillarda, so'nggi nimalarda men otam bilan ham yashab ko'rdim-da. Otam endi ana 80 ga kirdilar va u kishiga bu dunyoni, bu hayotni unaqa qizig'i ham qolmadi-da. U kishi bildilar endi. Bolalar bo'ldi, nevara, evaralargacha xudo berdi. Hamma narsani ko'rgandek bo'ldi-da va haqiqatda bu hayot unaqa juda katta talatovga arzimasligini tushundilar-da. Men shunda otamni ichiga xuddi kirib, otamni ko'zidan ichkaridan turib qaragandek bo'lib, ko'p narsaga haligi faylasufona qarashni boshlaganman. Yuragimga to'kildi bu ishq. Ko'zlarimdan o'qildi bu ishq. İki dünya seni bar aylab, meni menden yok kıldı bu ishq. Bilmem, kimden hatalar utdi, yeru kukke sadalar ketti, canlarımni adalar etti, meni menden yok kıldı bu ishq. Burgut edim, yolbars edim men, balalarga natars edim men, qaysar edim, asov chars edim, meni mendan yo'q qildi bu ishq. Sen emasmi ko'zlarim nuri, sen emasmi so'zlarim duri, sen jannatning go'zali huri, meni mendan yo'q qildi bu ishq. Bu ishqni men so'rab olganman, jonim ichra o'rab solganman, qolgan bo'lsam senda qolganman, meni mendan yo'q qildi bu ishq. Yuragimga to'kildi bu ishq, ko'zlarimdan o'qildi bu ishq. Ikki dunyo seni bor aylab, meni mendan yo'q qildi bu ishq. Hozir o'ylasam 1998 yil 12 sentyabr kuni, hech esimdan chiqmaydi Tolibjon. Buxorodan bitta ikarizga chiqib kelganmiz. Butun oila, 5 bola, erkak. Haligi ipodrom degan joyda tushlar ekan, hayron qolishgan. Keyin bitta mashinani tepasiga, Moskvich tepasiga qo'yib, narsalarni ko'pirtirishlarning Kadishva tomon degan joyga haydaganmiz. Yomg'ir yoqqan. Shanba kuni hech esimdan chiqmaydi. Keyin bolalarimga aytgan, biz keldik, Toshkentga, osmonlari yomg'ir qopladi, yig'ladi yo'q dedim. Lekin shunchalik omadli bo'lganki, shanba kuni kelib tushgan bo'lsak, joylashgan bo'lsak, ijara uy topib qo'yibdim-da, bir xonalik ijara uy. Bir talaba tanishimiz o'zini uyini berib turibdi. Dushanba kuni bog'chaga, maktabga bolalar chiqib ketgan. O'zim ishga chiqib ketganman. Hayronman. Hozir o'ylasak, ko'pchilik Toshkentga kelib joylashish qiyin, anaqa-naqa. U kenchilik boshlangan. Doim ro'yxat, boshqa-boshqa va unda paytda ham bor edi ro'yxat. Ha, ro'yxat lekin menga oson bo'lgan. Nimagadir hech ortiqcha harakat ham bo'lmagan, ortiqcha xarajat ham bo'lmagan.
Xudo bir omadimizni bergan ekanda, lekin noldan boshlashga to'g'ri kelgan. Mana ish, bolalarni joylashtirish, uy topish, aytaman bir xonalik uyga ijaraga kirganmiz. Shu bilan bizni hali Toshkentdagi epopeyamiz boshlangan. Hammasi noldan. Buxorodagi hamma narsa unutilib, tekis varoqdan, yangi varoqdan boshlangan hayot. 30 yoshimda. 98. Aynan 30 yoshimda kelganman. Va Toshkentga kelib endi orttirganim ana shu do'stlarim, shogirdlar, og'aynlar, shu siz, masalan, yaxshilar. Bu eng har endi ana o'zingiz ham aytsangiz kerak, mana inson hayotda bo'ladi har xil kimlar. Ana shu qarasam shu oilam va sizlar bo'lgan ekansizlar. Hozir o'ylasam. Endi do'stlaringiz ko'p, bilamiz, qadrdonlaringiz ko'p. Xudoga shukr. Ko'p davrlaringizda bo'lganmiz. Ijodkorlar, shoir, yozuvchilar, o'sha har xil soha vakillari bor. Dilga yaqin, dilga yaqinlar ko'p. Endi hozir shu osh jarayonida juda-juda shu qisqa qilib aytgansiz-da. Shu, endi osh o'zi kichkina qozonda bo'lyapti. Masalan, Tesho akam, men qizlarim chiqarganimda endi otam uzoqda edilar-da. Rahmatli otam uzoqda bo'lganlar, hali qudalar tez kelaman, tez ketaman bo'lib qolganda doim kelganlarda yonib turganlar. Birga hali qizlarni javobini berganmiz. Bizlarda Buxoroda javob berdi bo'ladi. Quda kelganda hali non sindiriladi. O'shanda mana o'sha Tesha akam, men minnatdorman. Keyin o'sha oshlar berganimizda, nima qilganimiz doim yonimizda turgan siz ham masalan Tesha akam endi hozir bugun endi Buxoroda bo'lib qoldilar. Kusiga atalganimiz bor, bir cho'qim olib qo'yamiz. Xudo xolasa. Bobur akam bilan she'r sabab masumdan oldinroq tanishgan bo'lsa kerak, chunki g'oyibona tanish bo'lganmiz. G'oyibona tanish bo'lganmiz. Men g'oyibona eshitganman, keyin tadbirlarda ko'pincha birga bo'lib qolardik. Shu uchrashuvlarda, tadbirlarda, shu viloyatlarda keyin endi bir joydan bo'lganimiz uchun buxoroliklarning oshlarida, to'ylarida bo'lganmiz va bir-birimizni begona sanamasdan tanishmasdan bir-birini ko'rishib ketganmiz. Biz hali quchoqlashib, xuddi ming yillik tanishday. Shu uni bir rasman tanishish qachon bo'lmagan. Shuning uchun qadrdonlarimiz, eski qadrdonlar qalbga yaqin deb, chunki endi men mana biladigan Bobur akam endi necha yildan beri biladigan bo'lsak, avvalambor xalqchil shoirlarda, xalq orasida yuradigan, dili, ko'ngli toza, ochiq, bir kibr, manmanlik yo'q deb bilaman Bobur akamda. Rahmat, bu tug'ilgan kunim. Yo'q. Chunki haqiqatan ham shunaqada. Endi ba'zilarda endi bilasiz-ku, azgina sal ijod bo'lsa, boshqa bo'lsa, sal bu narsa qo'shilishi mumkin, kibr bo'lishi mumkin, lekin juda ham oddiy. Bir narsalarga qoyil qolaman. Men shu hech qachon bir jahllar chiqqanini bilmayman endi birga bo'lganimizni, yo asabiylashganlarini menda bo'ladi-yu, lekin bularda bo'lmaydi. O'shanda ham kulib, bunaqa emas, bunaqa to'g'rimi? Tirakay mana siz bilasiz. Bir chiroyli qilib tushuntirishga harakat qiladi. O'tkir biladi asabiylashganlarni. Endi o'tkir biz necha yillik sinashda ukamiz. Yonimizda. Sinovlardan yaxshi o'tganlardi bu. Ha, xudoga shukr. Hali ham sinovda bo'lsangiz. O'zi hammamiz har kun sinovdamiz. Har kun sinov. Shunda yaxshi bo'ladi. Yaxshi bo'ladi, ma'noda oson bo'ladi. O'zi siz aytgandek bu anaqa bo'lsa, ustoz doim bizga har xil ishlarda arzimagan narsa uchun jirillab ketsagan ustoz o'zi sraz bosadi. Shoshmang, arqonimizni tashlang, yoki boshqa qilib doim. Ko'p narsada, shu narsada doim bizga yordam beradi. Maslahat berib turadi-da. Ko'p o'qigan odam baribir og'ir vazmin bo'ladi-da. Mulohazali bo'ladi. O'sha narsadan bizga juda katta foyda. Og'ir bosiqlik bilan javob beradi. Hayot arzimaydi, o'zi naqacha to'polon qilishga. O'zi bir g'animat dunyo bo'lsa, g'animat olam bo'lsa. Bir she'ringizni odamlardan eshitganman-da, endi ko'p joyda otam aytadi, kimni she'ri ekan, kimni she'ri ekan, keyin o'zlardan so'raganman, sizdan so'rayman deb yurib, keyin bir teatrimizda
Şerali degen rekvizitimiz işlerdiler. Hazır indi işlemi yaptılar. Uşanda bana bilemem bunu yodlagen mi? Rostan mı dedim? Bu masam bana yordam verasız. Bana şu şiirde bir aylıklı bir yazı verasız deyip. Uşu hem bana ağzıge, tilige, dilige kurnaşıp gitti de. Çünkü bu şiir, uşu tarih, allamalarımız, avliyalarımız, kimler uçgen, nimalak giden, nima işle bugün. Babaların kim dese, mamaların kim dese, kokuna dünya cim kilse, Allah bergen uzbekke. Tumarısı şurakını, babur çekken fırakını, maziden nur çırakını, Allah bergen uzbekke. Celaleddin mardını, yassavi pak gerdini, maşrab, nala dardını, Allah bergen uzbekke. Buhari kitabdarını, Nakşban dilbayarını, Vali Hoca ahrarını, Allah bergen uzbekke. Samarkandî hikmetin, Zamakşarî fikratın, Marğınanî ibratın Allah bergen uzbekke. Al-Biruni dünyasın, Al-Xorazmî ziyasın, Şeyh Necmiddin Kubrasın Allah bergen uzbekke. Nadire-i Davranlı, Fitrat Usman Çolpanlı, Kadiridek Armanlı Allah bergen uzbekke. Furkatını furkatını, Mukimlik uzlatını, Adamilik hislatını Allah bergen uzbekke. Oybek dili suyukni, Qahhar dili kuyukni, Yana qancha buyukni Allah bergen uzbekke. Babaların kim dese, Momaların kim dese, Qo'xna dunyo jim kelsa, Alloh bergan o'zbekka. Bu o'zbekning kimligi, tarixi bir katta kuchga ega ekanligi, chet ellik insonga bir tarjima qilib etsangiz ham shuncha buyuklar bor ekanmi, shuncha deb hayot nima bo'ladi-da baribir. Endi men o'zi haligi ki tarixni o'qiganmiz-da, bu o'zi Ali ayet ede şun valide. Aslında sizin söyleseniz Buhara-i Şerif'ten varasaydı. Ali Buhara-i Şerif'te doğulup, şurada onun için maktab. Orada çok yakışı insanlar okuyken, biz geçen, bizden keynem. Cüzde yakışı ustazlarınız bölüşken, keyn maktab geçe bölgen o şey yulahım, hali isimde. Şimdi Buhara'nın eski, kalk merkezdeki köçeler, eski köçeler, bir iki yıl oldum, varudum. Ukamni olib, bir yaxshi aylanib chiqdim. Ko'p narsa o'zgarmagan. Men aytdim, bir katta odam bo'lib ketsam, shu joylarni bir obod qilib qo'yaman. Haligi nimalarni chiroyli qilib qo'yaman deb niyat qildim. O'sha ustozlarimiz bizga ko'p narsani singdirishgan ekanda va o'sha yerdagi muhit. Chunki juda baynal minal muhitda katta bo'lganmiz. Bu tarafdan ko'p millatli odam mahalla bo'lganda o'sha mahallan ta'siri katta bo'lgan va ustozlar ta'siri katta bo'lgan. Qattiq qo'l bo'lishga ustozlar o'qiydi. Otamiz ham qattiq qo'l edilar, rahmatlik. Onam juda mehrdaryo edilar. Aytmoqchimanki, o'sha tarixlarni bizga o'rgatishardi. Lekin ana bu siz aytgan sherdagi bironta inson nomini bizga aytishmaganda. O'sha darslikda borni imkon qadar o'sha zamonaga moslanganini o'qiganmiz. Lekin ular o'rgatgan, o'shadan paytda o'rgangan ko'p she'rlar hozir ham yordamizda. Shunchalik nima aytilgan, men shuni o'yladimki, ulg'ayganimdagi, nimaiki biz o'zimiz ulug'larimizni bir ravon, hali sodda-sodda qilib shunaqa she'rlar yozaylikki, bolalar yod olib, hech bo'lmasa katta bo'lganida, falonchi nomini aytayapman, kim ekan deb hali tarixni chuqurlasa, o'zini tarixini bir o'rgansa degan niyatda yozilgan she'rlar bular. Rahmat, o'zi milliy teatr ko'pchiligini aytadi. Rahmat. To'g'ri. Milliy teatr ham yana bir narsa, mana shu she'r haqida qo'shimcha qilsam, Tolbakendan eshitgan ekan, Aprohidiyatov nomidagi shu teatrda Munojot Teshaboyevalar telefon qilishdi menga. Tolibjondan bir she'r eshitdim, Boburjonning she'ri ekan. Shu domi ham bor ekan. Sizga ham telefon qilib ustoz so'raganman shuni. So'rayapti o'sha Abrorovdagi teatrdagi so'rayapti. Juda bir chiroyli she'r chiqqan ekan. Men yonlarda yurib shuncha shu narsani e'tibor bermagan. Keyin kitobni ochib varaqlasam haqiqatan ham bor ekan o'sha she'r. Buni Sherbek chiroyli qo'shiq ham qilgan, nimalar qilgan. Endi hali chiqarmadi. Kelajakda xudo xolasa. Shoir yozish kerak, aktyor o'qish kerak, qo'shiqchi ijro etish kerak-da.
Bobur Bobomurod 1968-yilda Buxoro shahrida tug'ilgan. Bolaligidan adabiyotni, san'atni yaxshi ko'rgan. Tarixga mehri bo'lakligi sababli shu yo'nalishda tahsil oladi. Shu bilan birga she'riyatga mehr qo'yadi. Dastlab mahalliy nashrlarda yozganlari chop etiladi. Keyin respublika miqyosidagi gazetalarda she'rlari e'lon qilinadi. Ilk kitobi 1995-yilda chiqqan. Ko'zgudagi odam. Yolg'iz qolgan ayol. Muhabbat yolg'onlari. Elim bo'ldi davlatli. Buxorodan kuyov qiling. Essiz odam. Chimyon taronalari. Sukunatdagi go'zal. Umr bahori. Bir kun kelib. Yuragim. Xudo bergan O'zbekka nomli she'riy to'plamlari muxlislarga manzur bo'lgan. Bobur Bobomurodning aksar she'rlari ohanglar bilan yaralgan. Aksar satrlari kuylari bilan tillarga tushgan. Shoirning satrlarini o'qir ekansiz, ohangi ortidan quyilib keladi. Endi hayotimda o'zi umuman yaxshi odamlar ko'p uchradi, Toshkentda ham ko'p yaxshi insonlar uchradi. Men bankda ishladim, ancha yil ishlab, o'sha yerlarda masalan uylik bo'ldik, joylik bo'ldik, oilani tebratdik va yaxshi do'stlar, yaxshi tanishlar ko'p uchratdi. Ular hayron qolishardi. Shoir odam Buxoro nimada bankda nima qiladi? Hamma hayron qolardi. Mutaxassislikka o'qigansiz-da bank? Ha, keyinchalik o'qidim. Ikkinchi diplom o'sha keyin nimadan bo'ldi, lekin iqtisodchi emasman. Xodimlar bilan ishlash bo'limi va davlatning joriy qilish bo'limida ishlaganman. Va tez o'sha xizmat poyalardan ko'tarilishga to'g'ri kelgan. Chunki karyera-ku, ham uy olish kerak, maqsad bo'lganda. Shunga harakat qilib, yo'q, yaxshi, juda yaxshi insonlarga ko'p uchradik, hayotdan ko'p uchradik. Kimdir kitob chiqarishimizga yordam bergan, kimdir tanilishimizga, kimdir o'sha ko'rsatuvlarga chaqirib, masalan, o'sha tilina xodimlari ham ko'pisi izlab kelardi. Shunaqa shoir chiqibdi, shunaqa nima chiqibdi, chiqadi. Chunki o'zimiz yurganimiz unaqa vaqtimiz yetmasdi ham, aqlimiz ham yetmasdi. Masalan, meni chiqaring deyishga ko'p men bo'lmagan. Hozir endi hayot sal o'zgargan, har xil yo'llar chiqqan. PR qilishni, haligi bir mashhur bo'lishni, tanilishni, lekin u paytlar hammasi aynan shu samimiyat asosida qurilardi. Birovga bir darsxon qilmaganmiz, birovga bir nima, lekin hayotda ko'p yaxshi insonlar uchradi. Va san'atkorlar orasida ham, muxlislar orasida ham, umr yo'lida ham ko'p yaxshi insonlar barham uchradi. Hayot shunaqa ekan, ko'pincha yomonlikni istamaysan. Esimdan chiqib ketgan va o'zimdan birovlarga qilgan qaysir ba'zan to'g'ri kelib qoladi. Bobur aka, siz bizga falon narsani yozib bergansiz, yoki falon narsa falon kishiga bir aytuvdingiz, shu ishim o'xshab ketuvdi deydi. Eslolmayman, esimdan chiqib ketadi. Hatto o'sha odamni ismi ham esimda bo'lmaydi ba'zan. Ko'p odamlarni ko'rishganingizdan keyin ko'p odam esimda qolmaysiz. Keyin ha, rahmat deyman, duo qiling deyman. Duodamiz deb haligi nima qilishadi? Bu yaxshi. Sabzlarni, piyozlarni to'g'rab qo'ydik. Endi bugun bir buxoracha osh qilamiz dedik. Mayli, avvalo oshga qalay, stolingizdan. Yo'q, bo'ldi. Siz endi kaptir ushlamaganman deganlar, lekin ustozdan bugun bir qo'llardan bir osh qilmoqchimiz. To'rtta erkak yig'ilsa o'zi osh dedi-ku. Osh endi xudo xolasa, lekin haqiqatda men Tolibjon nima emasman, haligi nima deydi, juda injiq emasman. Ijodda injiq bo'lganim bilan hayotda haligi taomda juda injiq emasman. Halol bo'lsa, shirin bo'lsa, toza ovqat bo'lsa yeyveramiz. Ovqat tanlamaganman, lekin osh bugun va umrimda birovga bir piyola choy hali tuxum qovurmaganman, lekin bugun sizlar uchun mayli bir biz bismilloh deb xudo xolasa. Ko'pchilik so'raydida tuxum qovurishni bilasizmi o'zi? Ana filmdan keyin hamma bo'ldi dedim, qovurib beraman taklifsiz. Shunga aytyapman, tuxum. Men mag'rurlanib o'sha to'yimda leitmotiv qilib qo'yganman-da, siz ana Buxorodan kuyov qiling, Buxorodan degan qo'shiq faxrlanar artisti Yulduz Usmonova aytganlarida o'sha Yulduz xonim Buxorodan bo'lganim uchun
ayollar ko'rsin, haqiqatda yomon kuyov chiqmaydi degan ma'noda. Biz reklamani qilganmiz, hamma kuyovlarni olib ketib qolishgan. O'zbekim qizlar haqida ko'p yozganmiz. Qizg'anamiz. Rostini aytsam qizg'anamiz. Chet ellardan ko'p yuramiz-ku. Kelamanda barim o'zimizni ayollarga tan beraman, xotin-qizlarga tan beramanki, biz endi hamma o'zinikini maqtaydi to'g'ri, lekin baribam mehr bobida, sabr bobida, bardosh bobida biz ayollar ko'z tegmasin, ish qilib yaxshi, juda yaxshi. Andisha, uyat, ifat juda bizda yaxshi. Ayollar mavzusida ko'proq siz yozgan bo'lsangiz kerak to'g'risi. Ko'chirish haqida edi. Ayol. Keyin asli gulda yaralgansan degan qo'shiq bastalagan ayol haqida. Sog' bo'lasan. Keyin qop ko'targan ayol, ko'cha kezar ayollar, ayol oshiq bo'lsa agar shunaqa she'rlarimiz bilan. Asli gulda yaralgansan. Aha. Yangi. Yashash haqqing yashna ayol. Hali o'zim eshitmagan. Mehr kabi qaralgansan. Yashash haqqing yasha ayol. Sözler az yadımda ya da. Yani rahmet rahmet. Şeyim, ayollar mavzusunda kimden gel? Sağ olun. Şimdi ayollar, muhabbet, dostlar. Çıraylı icatları kop. O şey, ben kopince ya da bir adı bulsam, auditori yaşrak bulsa, o şey muhabbet dostlaki şiirler neyi temende? Çıraylı şiirler hamasi yakışıyor. O şey, Katar'da satırları var. Babarakamı, Bakka Umar, sahroga bulut, zo'rga himmat, zaifga quvvat, boyga vijdon, qashshoqqa umid, g'am bo'lsa ham menga muhabbat bergin xudoyim, donoga do'st, nodonga insof, ochga g'ayrat, to'qqa qanoat, dardga shifo, muhtojga panoh, menga esa tag'in muhabbat bergin xudoyim. Badga neklik, yaxshilarga baxt, baxtga qo'nim, kulfatga shavqat, yurganga yo'l, o'tirganga taxt. Menga menga faqat muhabbat bergin xudoyim. Sog' bo'lasiz, sog' bo'lasiz. Ming yillik she'rlar. Esimdan ham chiqib ketgan bu she'rlar. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Endi Sherbek o'sha yaxshi tomoni xonanda sifatida ham kitob titkilaydi. Kitob titkilaydi ko'p şey, ana hozirgi şey qo'shiqni ham eshitmayman, shu ijtimoiy tarmoqlardan, kitoblardan olib o'zi mustaqil bastalab ijod qiladi. Men ko'p xonandalarga shuni tavsiya qilaman. Kitob agar varaqlashsa, kitob ko'p-ku. Kutubxonalarda qancha kitob, nimalarda qancha kitob, yaxshi-yaxshi she'rlar va o'shanga bir o'zini dardi bilan, o'zini bir qarashlar bilan yondashsa yaxshi qo'shiqlar chiqadi. Hozir ko'p ana qaytishadi, hozirgi qo'shiqlarni eshitib bo'lmaydi. Nimaga? O'sha matn sayozligidan. Va yaxshi ishlanmaganligidan. Ko'pchilik o'sha nimaga qarab qolganda, aranjovka degan narsa chiqqan, o'shalar nima tayyorlab bersa, o'shani tayyor studiyaga borib aytishadi. Katta-katta ustozlarni eshitamiz, bitta qo'shiq ustida necha yillab, hatto necha vaqt sarflab, kuch sarflab ishlashadi. Shuning uchun ular yaratgan qo'shiqlar qoladi. Sening ishqing yashar qalbim ichida, sening muhabbating jonim ichra bor, ayriliq kunida hijron kechida xayolim o'zingga qayta berar yo. Yuragim ismingni ayta berar zor. Sevgi rumol emas, rangi uchmaydi, mehr ko'ylak emas, to'kmaydi oxir. Sendan ikki dunyo ko'nglim kechmaydi, xayolim o'zingga qayta berar yo. Yuragim ismingni ayta berar zor. Na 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 na
seni ko'rgim kelsa qayga borayin qaydan izlaysin bulsam intizor bu dardu ko'nglimni kimga yorayin hayolim o'zingga qayta berar yo yuragim ismingni ayta berar Senin ishqing yasha qalbim ichida Senin muhabbating jonim ichra bor Ayriliq kunida hijron kechida Xayolim o'zingga qayta berar yo Yuragim ismingni ayta berar Yuragim ismingni ayta berar zor. Yashay. Satrlar aslida dard. Lekin bu dard shunday ulug'ki, qog'ozga tushgani sari senga baxtiyorlik beradi. Yurakdagi yuklar qog'ozga to'kiladi. Sher ko'ngilning ko'zgusidek. Bismillah. Sardor nima qilding uni? Yo'q, qizib ketdi-ku, g'olib bo'y, nima bo'ldi? Azgina bizga endi o'rgatishganda avval bitta piyoz yoki bitta sabzini tashlab yubor. Hali yog'ni zahrini oladi deb. Zahrini olish ya. O'zim bir nima bo'lmasa ham, lekin chiqib shunaqa narsalar qulog'imda qolgan. Bismillah rahmon rahim. Qalay bo'ldi? Onu alamız mı endi? Ha, onu alıp koyalım olmasa. Alamız, bismillah. Bu masını alıp koyalım diye. Kol yapışma. Hadi, hadi. Hazır. Ana, bunu alıp koyalımız. Aynı piyozuz taşayımız. Bismillah de. Rahmanirrahim. Yaşlayın kızım. Ve birinci kore yapıştılar, ben kartkır uçlayıp kazanımda yakınlaşırken bu yangi ampluan. Bir ısırık tutadı orası da. Yok, umurum. Umurum. Yok, ben buğumdan dua okuyamam. Buğum rahmetli etkenle ki sen kuda kolası açam koymaysan, köçeden koymaysan ve umurum. Yaşı böyle değil. Yaşı dua okuyamam. Bu amirin gelmeyi nazarla kozanya kuda kolası açıştırın çıkalım. Kuda kolası. Yok, özüm alın mı? Şu piyozunu uzun oz yesek şöyle tamam böyle değil. Bizim milletimiz kımagen bozuyan bir kol vursa kıyın durur. Kızık ama uzağdan kızık ama. Ya yok yansıttı. Normal yok. Karı çöl böldü. Karı oradan kızık giderek ne iyi. Bismillah. Bir yerde tüm taşı oraylıyım. Oh oh oh. Şimdi şuna kapatın Tolip Can, size mi yegan mısınız? Bize şimdi pomidor, piyoz, ali non, non kabob derdi Buxoroda. Ali shartlar shartlar qilib tez qilardi ki ona rahmatli atalarni qilardilar. Atalarni yaxshi ko'rardim. Ikkita tuxum chaqib, haligi nima bo'lib zo'r ovqatda bo'lardi. Quyosh belandi. Shoshma deb oy tonga elandi. Tuli tullar shunday ulandi. Oqayotir yillar anhori. Qaytar mikin umur bahar. Endi qaytmaydi. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Ko'pdan tol beraman ustozlar. Dilga, dilga. Sodda yaqin bo'lgani uchun. Rahmat, rahmat. Vaqt bo'ldi. Rahmat, rahmat. Xudo xolasa, bardamo. Xudo xolasa, xudo xolasa. Uchrashuvlarga borsam yoshlardan so'rayman. Xo'p, ana u yeydigan haligi fasut nima deysiz? Lavash. Necha pul deyman? Uni yonida bitta kola ichasan necha pul deyman-da? Ha, falon falon. Mayli yegin, osh bo'lsin deyman. Lekin
Agar shuni puliga bitta kitob, yaxshi kitob olishingni bilasam deyman. Yoki ikkita uchta buni bolalar kitobini olishingni bilasam, u kitob qoladi-ku deyman-da, ko'ngli o'zgaradi. Rahmatli xolam bizga 20 tin pul bergan ekanlar. Men Boburjon borgin muzqaymoq olib yeysan. Men olibman-u, Vorpak haligi do'kondan kitob olibman-da. Muzqaymoq yemading bolam, kitob olding. Ha, men senga yana pul, borgin muzqaymoq olgin. Yana kitob olibman. Shuni xola rahmatlik umr bo'yi bolalarga aytdi. Bolalardan keyin nevaralariga aytdi. Shu aytdiki, shu bola shu o'sha payt kitobga shunaqa mehr qo'ygan, shu uchun shu shoir bo'ldi, katta odam bo'ldi, sanlar o'qimaysan, o'qigin deb. Otamiz ham ko'p o'sha eski qo'shiqlarni yaxshi ko'rardilar, rahmatlik. Uyimizda doim radioda bo'lardi. Radio ham bo'lardi, keyin u kishi patefon, magnitofon o'sha narsalar qiziqardilar-da, yaxshi hali yozuvlar bo'lardi. Bobinalik nimalar, keyin kasetalar chiqdi, har xil magnitofonlardan olardilar-da. Biz o'shalarning ham ta'siri bor deyman. Ko'p qo'shiq, eski mumtoz ashlarni ko'p eshitganmiz. Keyin teatr mikrofon oldida deb har yakshanba kuni soat 3da radioning tagida bo'lardik biz. Spektakli yo'q, men o'shani tasavvur qilganman. O'zini ko'rmayotgan bo'lsam ham, eshitayotgan bo'lsam ham, bolaning fikrida endi tasavvur kengayadi-da. Tasavvur qilganman-da. Toshkentning Nozarin malikasi, Shohidi, boshqa-boshqa asarlarni shuni eshitardik-da. Shular hozir kerak. Kitob ham kerak va o'sha kitoblarni targ'ib qiladigan odamlar ham kerak. Bu rahmat degan shu xon taxtida o'tiramiz, u kishi narda o'tiradi. Men bu donishmand, u kishi donishmand haqiqatda. Ko'p nimalarni hikoyalarni yoddan aytardilar, qissalarni. O'sha Maxtum qulimi, Bedilmi, nimalarni juda yoddan dostonlarni. Lekin u kishi xatlarni o'qiy olmaslikni bilmas ekanman. Chunki maktabdan kelaman, nima kitob o'qiding bugun, nima dars o'qiding? Ha, shuni aytib bersin, o'qib bersin. Men xuddi imtihon topshirganda aytib berardim-da. U kishi men darslarimni mustahkamlar ekanlar. Oylar ham bu hammasini biladi, shu xato qilmaslikka harakat qiladi. U kishi meni kitob o'qishga demak yo'naltirganda. Shu uchun men oilalarga aytaman, bular bobolar tarbiyasilari boshqacha. Keyin hali qush uyasida ko'rganini qiladi-ku. Agar bitta odam shu bitta kitob ko'tarib kirsa, shu uyni erkagi yo shu uyni onasi buvisi bola dedi, buvim nima olib keldi, otam nima olib keldi, ha, kitob olib keldi. Buni nima qilish kerak? O'qish kerak, qarash kerak. Ha, bola o'qiydi. Biz nima qilamiz? Telefon bilan kirib, telefon bilan chiqib ketyapmizda. Ayollar ovqat qilsa, ovqat mazasi bo'lmaydi, lekin biz choyxonalarda nimalarda erkaklar ahlimizda oshimiz zir chiqadi, erkak kishilar. Shu uchun aybga buyurmaysizlar. Tagi olsa, lekin menda emas, Sardor aybga. Nimaga? Endi u yoshda, nimani ko'p olovni baland qilib yoqqan. Ovqatni ba'zan taomni yeymizda, uni orqasida qilingan mehnat, ana bu olovlarga chidash, tutunlarga chidashni nazarga ilmaganday bo'lamizda, oshpaz gapirilmaydi ko'pincha. Ayollarimizga rahmat. Holbuki ularni ham duo qilib qo'yish kerak. Ularga ham rahmat. Shunchalik lazzat. Bu taom bizni oldimizga darsxonga kelguncha qancha jarayonlardan o'tadi, qancha nimalardan o'tadi. Suvni. Ha, xudo xolasin. Bovar ekan lazzat taomi. Bizda shu o'tkir G'olib degan keyin Nodir Shirinni xo'jayini bular ja qo'li gul Shirin fazanda yigitlar. Musobaqa qiladi ular, musobaqa qilib ovqat qilishadi, bizga shuning uchun navbatdan tegmaydi. Lekin Sherbek ham yaxshi ovqat qiladi, hali uni keyingi safarga qoldiramiz. Ko'pincha men xursandchilik paytlarimda yozolmaganman. Yo armon, yo bir qayg'u meni majbur qilgan yozishga. Eng katta armonim o'sha onamni yo'qotganim, erta yo'qotganim paytlari. Balki o'sha men bir narsani aytamanki, onalar umr bo'yi bolasiga yaxshilik qiladi. Mani onam haqiqatda
yaş bolsalar ham yaş o'tib ketdilar, lekin o'zlari o'tgandan keyin bu dunyodan ketgandan keyin u kishining dardi, u kishining o'sha armoni, g'ami meni menimcha shu qalbini titratdi-da va qo'lim o'sha qalamga borib yozishga olib keldi. Bu onamning meni qilgan yaxshiligi deb bilaman. Çünkü hiç kaçan ben şair bulamam deyip, öylemegen ben hazırım uzun şair deyip hesaplamayım ben. Kasmaz bu. Çünkü ben okutuculukta okuyam ben, kendi işe, bankta işleyenim de başka sahalarda okuyam ben. Kolumdan gelirdi köprü saha. Lekin aynen hiç yerde bir şair deyip yazılmaydı da, alaka yok. Mehna daftarçayında şair degen narsa yok. Biz ustozlarım o'sha yaqin yaqin geçe yo bir on ro'znomada yo bir tahririyatda ishlashardi yoki bir boshqa ishni. Shuning uchun u ilohiy. Deyishadi, ha. Lekin o'sha she'rlar qo'shib bo'lgan shoirlar bor-ku. Ular qo'shiqchi shoir deb alohida qo'shiqlar aytishadi. Bunga qanaqa fikrlar? Rahmatli ustoz Muhammad Yusuf nimalar o'g'itlari doim quloqimda. U kishi xafa bo'lardilar. Agar birov bir qo'shiq shoir deb mensimasdan bir gapirsa-da, holbuki aytardilarki, masalan, mashabning qancha she'r, g'azal qo'shiq bo'lgan, endi ustozlarning navoiylarini aytmaylik yo boshqa-boshqa. Nima ularni ham qo'shiq shoir deymizmi? U kishi dedilarki, yo'q. Ben koşuk yazganım, şeylerin koşu bulganından fakirlenemem de. Deyip aytardılar, bizden şuna kadar, va bitti narsana aytganlar, Bobur Bek dediler ben. Bobur Bek, şunu esten çıkarmayın ki, şairin koşukçu buzadı. Yani her olduğun iki ganinde, ligi, bunu emez, bunu yaz vereyim, bunu özgatırı vereyim de, sizi çalgıtsa, bari özünkide mahkem tura vereyim dediler. Şunun için, şimdi, şiirni qo'shiq bo'lishi bu bir avvalo bir omad, bir harmoni ham, masalan san'atkorning ham o'ziga yarasha didi bor, o'ziga yarasha bir hayotga bo'lgan qarashlari bor, saviyasi bor. Istagan she'rni olib qo'shiq qilavermaydi-ku. Ko'ylinga o'tirganini, o'sha kuyiga tushganini, qalbi jiz etgan deydi-ku, yuragi jiz etsa bir qo'shiq qiladi. Shuning uchun ulardan ham minnatdormiz. Shu ustalari kovlab tashladi oshni. Bizni oshni nima qildingiz esda? Hozir zirasini solamiz. Zira bormi? Ha, zirasi bor, xolasi. O'tkiroy, o'sha yo'lda olgan ziralarimiz bormi? O'sha zira, xudo xolasi. Hali biz bir yo'lda ko'p yuramiz-da, keyin o'sha joylarni bir yaxshi-yaxshi narsalarni ilinaman. Bolalarimga, hali shogirdlar, bular ham shunday o'rganishgan. Bir narsa ko'rsa, olib keladi, bir ustoz ana buni bir ko'raylik deydi-da. Yaxshi chiqsa mazali ko'proq ekan qo'llar. Yo. Aksincha. Hamma yaxshi narsalar o'z shogirdlardan. Ustozni nazarda tutishni chiqara olaman. Agar sal nima bo'lsa, demak, xom qolsa, bir narsa bo'lsa, biz agar osh yaxshi chiqsa, menda. Yo, siz nazar solib turdingizmi? Yo, gitara chal. Sağ bo'lingiz. Biz doim shunaqa bo'ladi. Olimjon, yaxshi chiqib qolsa, men qiluvdim deb maqtanamiz. Ha. O'xshamay qolsa, ha. Bu endi jamoaviy osh bo'ldi, xudo xolasa. Bir bahosini berasizlar, bir cho'qinchi o'qimda. Qani, biz ham qo'limiz tegsin. Bekarga tayyorlanyapmiz, Bobur aka. Qaysir kanalda ko'rsatuv bor-ku, osh musobaqasi. Ha, shunga xudo xolasa. Endi yosh, men uni taklif qilmadim, yosh deb olishmadi. Bo'lsa, oldindan aytganmiz. O'zim hakam bo'lgan paytlarim ham aytganman, shu yigit yaxshi osh qiladi desam, ha, yosh ekan, hali bor ekan deb ana qilishmagan. Bilishganda edi, hozir chiqishardi. Ana. Oh, bay. Ustozni bir qo'shiqlarni ijro qilganmiz, xudo xolasin, yaqin kunda duo bersalar, kliplarni ham olib, otani asrash kerak degan qo'shiq. Allah bergan davlating otani asrash kerak, qiblagoh g'animating otani asrash kerak. Keltirgan kim hayotga, so'ng ko'targan qanotga, yetay desay murodga, otani asrash kerak. Aytasin bir shingil. Jon. Alloh bergan davlating otani asrash kerak. Alloh bergan davlating otani
asrash kerak qiblaga g'animating oltani asrash kerak keltirgan kim hayotga sun ko'targan qanotga yetay desang murodga oltani asrash kerak yetay desang murodga Bobur akamni asrash kerak ustozlar rahmatlar sher madad sher do'st hamdard shunday odamlar bor qo'l cho'zasan yetaklaysan katta maydonga qo'yasan o'rnini topadi joyini topadi va atay chechak qilgan qo'llarni mehr bergan qalblarni unutadi voz kechadi shoirning aytishicha juda ko'p odamlardan pand yegan ammo yozganlaridan malham topgan